Effekt uzga yollangan video murojaat yuzasidan o'rganish olib bordik. Toshkent viloyati Zangiota tumani Nayman mahallasidagi 7-maktab atrofidagi qatnovni bir muddat kuzatib, to'g'risi bizni ham vahima bosdi. Holatni o'zingiz ham kuzatib, so'zimizni tasdiqlashingiz bor gap. Murojaat qilgan fuqaroga ko'ra, chindan ham serqatnov ko'chada odamlarning erkin harakatlanishi uchun piyodalar yo'lagi mavjud emas. O'tgan yillar bu yo'llarning ikki yonida piyodalar yo'lagi bo'lgan. Ichimlik suvi o'tkazilgandan keyin yo'l qurilish va oqova suv tuman bo'limi mas'uliyatsizlik qilish natijasida mavjud yo'lak yo'qolib qolgan. Bu esa odamlar, xususan maktab o'quvchilarining hayotiga xavf tug'dirmoqda. Yo'l belgilari bo'yicha bo'layotgan e'tirozlar esa nechog'lik to'g'ri ekanini tasvirlarning o'zi ham aytib turibdi. Nechta ko'cha bor, Murat aka? 23 ta ko'chamiz bor mahallamizda. Asosiy ko'cha? Asosiy ko'chamiz mana shu Mustaqil shoh ko'chasi bo'ladi. Endi oxirgi vaqtda bu ko'chamiz bor Serqatnov ko'cha bo'lib ketdi. Magistral ko'chaga nomiga maqomini olgan. Endi mashina Serqatnov bo'lib ketdi. 24 soat mashina tinmaydigan bo'ldi. Endi rahmat davlatimizga, fuqarolarimiz yordamida davlatimizga mana shu chora svetoforini qo'yib berdi. Asosiy masala hal bo'ldi dedik. Shunaqa kamera qo'ymasak bo'lmas ekan. Sababi oldimizda maktab o'quvchilari Serqatnov, aholi ham Serqatnov joyi bu. To'rtta ko'chani birlashtirgan joyda bu. Bu yerda hammamiz haydovchimiz, men o'zim ham haydovchiman. Har kuni ko'rsatda nima bo'lgan haydovchiga bilmayman. Qizilga qaramaydi. Qizilga qaramaydi. Nima uchun maktab yaqin 30 tezlikda yuriladigan belgi qo'yilgan bor? Yo'q-ku, biz hali ko'rmadik. Tezlik bor edi buni bor. Ancha atrofda ko'rmadik. Tezlik bor edi. Nega o'shalar haqida aytmaganmisizlar? Aytganmiz, murojaat qilgan. Yo'l patrul xizmatiga. Aytgan, murojaat qilgan. Nima deyilgan ularda? Qo'yib beradi ular bor. Endi bizlarda qo'yib beradi. Qo'yib beramiz, lekin bor edi 30 lagimiz bor edi, bor edi bizda. Hozir ko'rib keling, yo'l bo'yi yo'q. Maktabga yaqin joyda maktabga 100 150 metr qolganda o'sha belgi bo'lishgan ikki tomonda ham, lekin biz hozir ko'rmadik. Hozir 10 kun bo'ldi, 10 kun bo'ldi murojaat bilan chiqqanmizda. Transport vazirligiga xat yozganmizda, men Zangiota tuman yo'l qurilish filiali bor. Ana o'shanga sikin oldidan o'zim ham murojaat qildim, borib uchrashdim. Bu va'da berishgan, qo'yib beramiz deb. Endi xudo xohlasa mana shu haftada qo'shaveri bugun ertaga. O'zi mahallam bu shoh ko'chasi uzunligi 1 km 600 bizada. Buni borib qishda borib suv o'tkazdik, o'tkazdik. Bulardan so'rasam, bular aytdiki, Marat aka, bizlar dedi, bunga dedi, vakil qilamaymiz deb, lekin pul o'tkazib beramiz degan shartnoma asosida. Men yo'l qurilishiga borsam, aka dedi, bizga pul tashlab beramiz deb, bizlar mablag'imizni ko'tarmaydi degan. Buni surishtirdim, aslida buni bular borib pul ajratadi. Yo'l qurilish qilib berish kerak ekan. Shartnomasi bor ekan bular, men qiziqdim, bordim. Faqat bular endi mablag'imiz yo'q dedi, yo'l qurilishi faqat. Yana bir gap. Haydovchilarning obkasini qo'ltiqlab harakatlanishida maktab borligini bildiruvchi yo'l belgisining yo'qligi ham, qolaversa, kuzatuv kamerasi bo'lsa, bu muammolar ancha bartaraf bo'lardi, demoqda aholi vakillari. Ko'rganingizda mana qizil ga bo'ysunmaydi shoh ko'chasi. Bu yerda bolalarni hayoti bor, ota-onalar bor. Qizilda mashinalar harakatlanib ketyapti. Yo'l belgilari to'liq emas. Nimaga desangiz, bu yo'l belgisini men Jamshid Tursunovni nomiga borib, qo'mitasiga borib ariza berganman. Yo'lni qanaqa holdaligini, Zangiota tumanidagi yo'lni qanaqaligini to'g'risida murojaat qilganman. Zangiota tumani avtoyo'l belgilari murojaatimni shunchaki xos nazar bilan qarab yopdi. O'shanga Zangiota tumani avtoyo'l rahbariga arizamni yopgan shuhrataga ham qonuniy chorasini ko'rishni so'rayman. Nimaga desangiz, bu yerda odam hayoti turibdi. Bu mana latoylarini ichi musur, yo'llar o'yilib yotibdi, yo'l belgilari to'liq emas maktabni chorahasida. Chunki svetofor maktab chorahasiga qo'yilgan o'zi. Piyodalar o'tish chizig'i ham yo'q, to'liq emas. Bular shunchaki past nazar bilan qaraydi. Nayman mahallasiga shunchaki qarab qo'yadi bu. Portal qildim, viloyat prokuroriga murojaat qildim.
Men bu yo'lni open budget qilib yopardi men bu yo'lni, trotuarni. Bu yerda maktab o'quvchilari yuradi. Aholi yuradi. Asfaltdan yuribdi, ko'rasiz. Yo'lni narigi tomonidan keladi o'quvchilar, svetofordan o'taman desa, xavf bilan o'tadi. Bu ketishda Abizayevning bittasi o'lish kerak emas-ku bu degan. Bu yerda odam hayotda turibdi. Men bu svetoforga radar qo'yib bersin. Kamera qo'yib bersin dedim. Lekin qo'yib berishmayapti. Topshiriq olganlar qo'yib berdi. Hal boshqa joylarga hamma joyga qo'yadi. Bu Nayman mahallasiga qo'yib berdi. Mana kecha yaqinda 15-chi chislada men o'zim bo'ldim. Bu chiroqda harakatlandim. Qizil chiroqda Jiguli avtomashinasi stresni qarama-qarshidan kelib meni urdi. Men o'zimni yo'limda chiqib kelgan joyim. Agar men chiqmaganimda o'quvchilarni urib ketardim shu joyda. Bu ota-onalar qo'rqotdi yo'ldan. Qachongacha bu qo'rqib yashash kerak yo'ldan? Murojaatchilarga ko'ra, aholi maktab oldidagi piyodalar o'tish joyidan yurak hovuchlab o'tadi. Farzandlarining maktabga o'tib qaytishidan qo'rqadi. Boisi ushbu hududdan harakatlanuvchi avtomobillar svetoforning qizil chirog'iga umuman amal qilmaydi. Bunga o'zimiz ham guvohi bo'ldik. Kameramizga ko'zi tushgan ayrim haydovchilar svetoforga amal qilayotgan bo'lsa, aksariyati svetofor nima uchun qizil, sariq, yashilga o'tayotganiga e'tibor ham qilishmayapti. Yo'llar kesishmasida esa tez-tez yo'l transport hodisalari bo'lib turadi. Zangiota tumani, Nazarbek hududi, Nayman mahallasi hududidan o'tuvchi davlat ahamiyatiga molik bo'lgan asosiy yo'ldagi muammolarning tez fursatda o'z yechimini topishi uchun mas'ullardan izoh va natija kutib qolamiz.